Hürmetli abunatçılar, hamaca assalamu aleyküm, sınavdan diplomini vuracırolog, androlog, hirurgolog, ilkin John Yıldaşev. Bugün biz bana hazır protez ustanovka yapıyoruz. Bu cüda çukur cinsi, yani ağır cinsi kasalligi de, cinsi zayıflik kasalligi de bu nasıl koyulunladı. Kaçın ki hiç kanaka doğrular yoldan vermekenlerken. Ve bunu efektivnesi, yani tasarı, bunun rezultatı 98%. Biroq da meditsinada bunaqa operatsiya yo'qki, 98% holatlarda nafaqat bemorni o'ziga, balki uni umr yo'ldoshiga ham yoki o'sha jinsiy aloqa qilib yuradigan, doimiy ravishda jinsiy aloqa qilgan ayoliga shu darajada ta'sir qiladi. 98% effektivnost beradi. Bu shunaqa operatsiya, biz mana hozir shunaqa protez, bu bunda qishillangan protez, bunday qilsam deb bo'ladi. Bu adna komponentni protezni qo'yapmiz. Endi xudo xolasa 3 komponentni qo'yishga ham harakat qilamiz. Buni ham qilamiz, sizlarga ko'rsatamiz. Bu juda bir nechta operatsiya, buni chuqur o'rganganmiz. Hozir biz operatsion xonasida shuni quramiz va buni rezultatini sizga Telegram kanalda ko'rsatamiz. Telegramda obzatimizga obuna bo'ling, Instagram, YouTube'da obuna bo'ling. Xayr.